ML140 HV240 ni boot rejimda qaytadan восстановить qilinyapti, ochmasdan turib. Hop. Pinlari Qo'shib emas, Jafar. 1 17. Birinchi bilan 17 прямой plyus tok. 34 minus. 34-inchisi minus. Hop, pinlarni bitta ko'rsatib ketamiz. Mana shu ikkita siyoh rang bilan pushti plyus. 4 boot. To'rtinchisi yashili boot. Hop. 1 sekundda beryapti. 34-inchisi qora qora ko'ki massa bo'ladi. Hop. Bu yoqdan U millimetr beradi. CAN liniya. 32. 32 midi, shunaqa edi. Hozir bitta ko'rib olamiz. Kombidan ulanishi, xo'p, 16-inchisi kalit tosh toki, to'rtinchisi, beshinchisi прямой massa va yettinchisi CAN liniya. Ko'proq pul aytdilar. Bu rejimda mana Sezon dedilar. yana qaytadan восстановить qilinyapti.